Kunlarning birida bir kishi qishloqdagi chuqur bir quduqqa tushib ketdi. Najot so'rab qichqirdi. Uning qichqirig'ini eshitib, qishloq ahli qutqarishga keldilar va uni quduqdan chiqarib oldilar. Odamlar undan qo'rquvi, hayajoni ketishi uchun idishda sut berdi. So'ng, "Quduqqa qanday qilib tushib ketding?" deb so'rashdi. U kishi yiqilishining sababini batafsil tushuntirmoqchi bo'lib quduqni oldiga keldi. Shu payt oyog'i toyib suvsiz quduqning ichiga gursillab tushib halok bo'ldi. Shayxlardan biri bu voqeani izohlab deydi. Bu kishining shu birgina sut ichishidan bo'lgan rizqi qolgandi. U oxirgi rizqini iste'mol qilgandan so'ng unga yozilgan rizqi nihoyasiga yetdi va ayni joyga yiqilib halok bo'ldi. Rizqingizdan xavotir olmang. Unga olib boradigan sabablarni qiling, yetadi. Alloh Razzoq. Hech bir jonzot taqdiriga yozilgan rizqini tugatmasdan oldin bu dunyoni tark etmaydi.